Nozimjon, yaxshimisan? 2 kilo kartoshka tort. Cho'qing, cho'qing, toy bola. Alanga ekan. Давай, давай. Давай, давай. Ko'rib qolmasin, tez, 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 tez to'yib oling. Yaxshilab физо qiling. Ertaga jangingiz bor, xo'pmi? Makallarga aralashmang, ular hayotni barbod qiladi. Давай, давай, yuguramiz концовка. Ko'ryapsizmi? Brus Li ham pechinga solyapti. Siz ham pechinga solishni o'rganishingiz kerak. 2 sekundda tovadalab qo'ysangiz bo'ladi. Kuzating, kuzating. Bitta bilan turib olib qichqirmang, omadincha uxlaylik. Давай, отбой. День рождения lar qutlug' bo'lsa, bitta puf deb qo'ying, puf deb qo'ying. Ha, bo'pti, mana. O'rningizga puf deb qo'yaman. Umrimga, baxtimga qo'yog'ida silliq bo'lib yuravering. Qayerga olib boray? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, massajgami? Massajga olib boraman sizni, toy bola. Вес tashlamasangiz bo'lmaydi-da. Sizni raqibingiz yengil ekan. Shuning uchun sauna qabul qiling dedi. Massaj olib borasizmi? Agar mana shu бой da yutadigan bo'lsangiz, Xonsaroyda Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 20% ini to'lab, qolganini oyma-oy to'lab yashayveramiz. Yangi uy olamiz Xonsaroydan. Hoppa, o'g'il bola. Massaj chaqiruvmi deylar, kim massaj oladi? A, singlim, bitta тайский massajingizdan qilib qo'ying, men tashqariga chiqib turaman, a? Ye, nima bo'ldi xo'razimga? Ye, nima bo'ldi, singlim? O'zidan so'rang. Ya, unaqa narsaga kelishilmagan. Endi oshirib yubordingiz, xo'roz bola.